domla filologiya fanlari doktori, professor, O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasi o'zbek tili adabiyoti va folklori instituti yetakchi ilmiy xodimi. Ustoz haqlarida, domla haqlarida sizni nigohingiz bilan u inson qanaqa inson edi? Chunki har bir odam insonni bir qirrasini ko'radi. Shunda rakurs paydo bo'ladi. Sizni nigohingizdagi Baxtiyor Nazarov. Endi ustoz bilan biz uzoq yillar birga ishlashdik. Taxminan shu 20 yildan oshiq yil davomida Fanlar akademiyasi Tib adabiyot institutida birga ishlashdik. Endi men rasman Baxtiyor Nazarov shogirdi emasman. Uni o'rtog'i, do'sti, kursdoshi, filologiya fanlari doktori, professor No'monjon Rahimjonov shogirdiman. Lekin ikkalasi juda yaqin do'st, kursdosh bo'lgan. Shuning uchunmi domlaki endi domla o'tib ketgandan keyin o'ylayapmiz-da shu gaplarni. Domla doim meni chaqirsalar No'monning kichkintoy shogirdi derdi. Mana shu so'zni aytishdi, shu jumlani albatta aytishni yaxshi ko'rardi. Mening o'zimga ham bu yoqardi. No'monning kichkintoy shogirdini chaqiringlar deb qo'yardi-da. Endi o'ylab qarasam, hozir endi o'ylab qarasam, menimcha domla No'monjon Rahimjonovni ham shogirdi borligini ta'kidlab qo'yishni istagan deb o'ylayman. Chunki ikkalasi kursdosh bo'lgan. Domlam meni ustozimga ilmiy rahbarlik qilgan, doktorlik ishiga-da. Shu o'zini qatorida yelkama-yelka turib, No'mon aka ham shu institutda shogirdlar olib tarbiyalashni qo'llab-quvvatlagan-da. Shu ma'noda domlani shu gaplari meni xotiramda qolib ketgan. Keyin endi domlani o'zini umuman ilmiy faoliyati, hayotiga qaraydigan bo'lsak, domla juda ko'p narsalarga ulgurgan, qamrovi keng olim, bag'ri keng ustoz. Bu faqat nechtadir 30 ta 40 ta fan nomzodi yoki fan doktori bo'lgan olimlarninggina ustozi emas, millatning ustozi deyishimiz mumkin. Chunki biz o'quvchilik davrimizda, talabalik yillarimizda Baxtiyor Nazarov, Naim Karimov, Umarali Normatov, Ozod Sharafiddinov birgalikda hammualliflikda yozgan 20-asr o'zbek adabiyot tarixi kitobini shu odamning darsliklari orqali o'qib o'rganganmiz. Shundan men yaxshi bilaman Baxtiyor Nazarovning ijodini va bu yerga kelib ishlaganimda, endi u kishini o'zini ko'rganimda yana ham mehrim, hurmatim oshgan. Keyin domla bilan bog'liq xotiralarim juda ko'p. Men bugungi konferensiyaning xotira kitobiga 14 sahifalik maqola yozib berdim. Aslida u 20 bet, 30 bet ham bo'lishi mumkin edi. Birinchi ilmiy monografiyamni sarlavhasini akademik Nazarov qo'yib bergan. Bir kuni kafeda ovqatlanib o'tirsam, kafega ovqatlanish uchun kirdim. O'sha eski akademik garodokdagi, akademiklar shaharchasidagi oshxonaga kirsam, akademik Nazarov ovqatlanib o'tirgan ekan. Keyin men salomlashdim. Keyin sal bu stolda o'tirib ovqatlansam, keyin meni chaqirib oldilar. Nima ishlar bilan mashg'ulsiz dedi. Endi shu paytda men endi nomzodlik dissertatsiyamni yoqlab, 2 ta farzand ko'rib, o'rtada 5 yil o'tib ketgan, 5-6 yil. Keyin shu domla men birinchi monografiyamni tayyorlayapman. Nomzodlik dissertatsiyam hozirgi o'zbek adabiyotida esse janri va himoyadan keyin e'lon qilingan maqolalarimni to'plab bitta kitob qildim dedi. Keyin menga shunday qaradilar-da, maslahat berdilar. Ilmiy monografiyaning nomi ham yengil bo'lishi kerak. Odam bunday o'qiganda o'ziga jalb qilib tortish kerak dedilar. Keyin nima deb qo'ysam ekan deb kalovlanib tursam, badiiy so'z va ruhiyat manzaralari deb qo'ying degan. Shu bilan No'mon aka ustozimni esladim. Baxtiyor Nazarovning shu bitta gapi bilan birinchi ilk monografiyam domlani qo'yib bergan sarlavhasi bilan chop etildi. Shundan keyin mana men 4 ta monografiya e'lon qildim. O'tmishda ertaklar tadqiq va talqin, Abdulla Qahhor Istiqlol adabiyot ko'zgusida, Erkin Azam sarkazm ustasi, keyin hozirgi o'zbek nasrida badiiy shartlilik. Endi yana bitta jihati, domla bilan endi bitta ilmiy institut, tadqiqotchilik institutida ishlaganimizdan keyin bir kuni shu Abdulla Qahhor haqidagi birinchi monografiyamni yozdimda, keyin Qahhorni ijodini tushunib, unga xolis baho beradigan olim kerak edi menga. O'yladim-da, keyin akademik Baxtiyor Nazarovga shu kitobning qo'llanmasini berganman, birinchi nusxasini. Chunki Nazarov domla Abdulla Qahhor badiiyat haqida katta maqola yozgan, ko'plab tadqiqotlari bor, bilardim, o'qiganman. Keyin domlada o'quv yozmam 1 yillar qolib ketdi, chunki akademik odam, buni ishi ko'p. Keyin o'rtada men kitobni yana ham katta qildimda, 260 varaq bo'lganida domlani qo'lyozmasi tayyor bo'ldi. Shunda shu kitobim Abdulla Qahhor Istiqlol adabiyot ko'zgusida monografiyam
bu loyiha asosida chop qilingan. Abdulla Qahhor uy muzeyida biz loyiha yutib olganmiz. Shu loyihaning natijasi sifatida shu kitobim nashr bo'lgan. Ana shu kitobga akademik Baxtiyor Nazarov bir 6-7 varaqlik kirish so'z yozib bergan. Men haligacha faxrlanaman, chunki bu maqolada shu meni tadqiqotimni bo'limlari, men qanaqa ishlaganim, shular haqida yozib keladi domla. Keyin bitta jumlasi bor. Agar deydi Abdulla Qahhor tirik bo'lganida edi deydi, ishonamanki deydi, u marhaboni qo'lini siqib minnatdorchilik bildirib qo'yar edi degan gapni yozganda. O'sha gapni o'qiganimda men haligacha faxrlanib aytib yuraman. Akademik Nazarovdan bu gapni men eshitdimmi, bu men yaxshi olim bo'libman, yaxshi mutaxassis bo'libman, shu tadqiqotni ancha bir yangilab bir tahlil qilib berishga erishibman degan xulosaga kelganman. Demak, akademik Nazarovga yoqibdimi? Agar tirik bo'lganda Abdulla Qahhor ham meni yaratgan tadqiqotimdan xursand bo'lar ekan. Buni akademik aytdi deb men o'zimni o'zim faxrlanib ketganman. Men hozirgacha shu gapni aytib yuraman. Hech bir kitobimga masalan ba'zi birovlardan iltimos qilganman olimlardan. Domla shu kitobimga kirish so'zini yozib bering desam, yozib berishmagan. Shu bu ortiqcha ish ularga, unga haq to'lanmaydi. Men masalan oddiy tadqiqotchi edim, u paytlari yosh edim. Lekin domla akademik unvonidagi odam menga vaqt ajratib 260 varaqlik narsani o'qib, unga shu ijobiy ma'nodagi, yaxshi ma'nodagi bir kirish so'zini yozib berishi bu men uchun juda katta baxt edi. Umuman Baxtiyor Nazarov bilan juda yaxshi xotiralarim bor. Men rasman ustozim bo'lmasa ham, lekin u meni rasman ustozim bo'lgan odamdan ham oldinga chiqib ketdi. Chunki No'man aka ishdan ketdi, keyin Baxtiyor Nazarov bu yerda qoldi. Doim meni hurmat qilgan. Masalan, bir kuni xonaga kirganda qizlar o'tirganida Sanobar To'laganovalar domlani ko'p ishlarga qarashganman. O'sha minnatdorchilik ramzi sifatida ijodning jon tomiri degan 660 varaqlik domlani G'ofur G'ulom haqidagi kitobini, keyin adabiy tanqidchilik tarixi bo'yicha yozgan o'nlab turkum maqolalari, zamonaviy o'zbek adabiyotini eng katta ijodkorlari Qahhor, Qodiriy, G'ofur G'ulom, Zulfiya, Abdulla Aripov haqidagi qator maqolalarni to'plab 660 varaq kitob tayyorlaganman-da, elektron variantini tayyorlab, bo'limlarga bo'lib, keyin uni shogirdlar bilan hamkorlikda nashr qildik, kamroq nusxada bo'lsa ham. Keyin o'sha kitobni nashrga tayyorlash ishlarida ham domla bilan maslahatlashib turganman. Domla o'shanda kitobni o'zini so'zidan keltirib chiqarganman. Ijodning jon tomiri bu badiiyat degan gapni yozgan. Domla o'sha o'zlarining adabiyot haqidagi keltirib chiqargan fikrini kitob sarlavhasi bo'lgan. Keyin domlani uylariga o'tganimda, domla mana kitob tayyor bo'ldi. Biror bir kattaroq olimga shogirdlaringiz birortasi kirish so'zi yozib beradimi deganman. Men xayolimga ham keltirmaganman. Domla shunday qaraganda o'zingiz kirish so'zi yozing degan. Endi ishonch bildirgan, hali men u payt fan nomzodi edim. Juda katta ruh bergan bu narsa menga. Endi akademik Baxtiyor Nazarov haqida kirish so'zi yozishni o'ylang, yana 660 varaqli kitob haqida. Endi o'zim tayyorlaganman u kitobni, hammasini yoddan bilaman, o'qiganman, ijodini bilaman. Keyin domlani o'sha biobiografik ko'rsatkichlarini tayyorlashdan ishtirok qilganman shogirdlari bilan. 60 yillik, 70 yillik yubileylarda qilingan biobiografik ko'rsatkichlarni ko'rib, kuzatib yozmoqchi bo'lyapman. Endi u yerda qisqa yozishim kerak deb o'ylaganman. O'sha paytda tajribasiz bo'lganman. Balki 20 varaq qilib yozishim mumkin edi, lekin men o'sha tajribasizligim, kirish so'zi qisqa va ixcham bo'lishi kerak deb 7 varaqni narsa yozganman. Lekin shunaqa qiynalganman, chunki domlani qilgan ishi juda ham katta. Sig'dirish qiyin uni 7 varaq, 8 varaqqa, ham uni biografiyasi, ham uni adabiy tanqidchilik, domla o'zi sof ma'noda adabiy tanqidchilik tarixini tadqiqotchisi bo'lganda, Oybek adabiy estetik qarashlarini o'rgangan, keyin qator tadqiqotlar va 20-asr o'zbek adabiyotini tadqiqotchisi, keyin bundan tashqari yana jamoatchi, ijtimoiy faoliyati juda katta. O'sha o'zbek tilini davlat tili maqomi berishda ishlari, jadid bobo kalonlarimizni qayta tiriltirishdagi ishlari, davlat O'zbekiston Respublikasi Prezident maslahatchisi sifatidagi ishlari, Fanlar akademiyasining vitse-prezident sifatidagi ishlari, qurultoylardagi ishtiroki, 30 dan ziyod fan nomzodlari, fan doktorlariga ilmiy rahbarligi, 40 dan ziyod ishlarga opponent bo'lganligi, 20 dan ziyod darslik, monografiya, hammualliflardagi kitoblar nashr qilgan, shu darajada ko'pki, dengiz deysizda. Endi u odamni, akademik olimni hamma yog'ini qamrab olishim kerak deymanda, 7 varaqda harakat qilganman shu narsani chiqarib berishga. Va shu haqda shu maqolani boshlaganimda aytganmanki, Naim Karimov ustozimiz domlani menimcha 70 yillik yubileylarda kitob maqola yozgan edilar.
Shunda Baxtiyor Nazarovning yulduzli onlari degan so'z bilan boshlaganda hech kim dedi Baxtiyor Nazarovday 30 yillik umrda 30 yillik faoliyatda Baxtiyorday katta muvaffaqiyatlarni, katta ishlarni qilgan odam yo'q. Unga shu narsa nasib qildi. U shunaqa baxtli yulduz ostida tug'ilgan olim deb ta'riflagan. 27 yoshida fan nomzodi, 38 39 yoshida fan doktori, 41 yoshida Fanlar akademiyasini akademiki, institut direktori 40 yoshida. Hammasi juda yosh bo'lib turib katta lavozimlar va katta ishlarni qilgan ustozimiz. Bitta narsani so'ramoqchiman. Mana o'zbek tilini davlat tiliga qabul qilinishiga bo'lgan juda katta xizmatlar bor deb aytishdi. Shu xizmatni siz o'rgangansiz, to'g'ri? Nima ishlar qilganlar? O'sha qurultoylarda nima deydi? Shu til davlat tili berilishi bo'yicha katta tadbirlar bo'lgan-ku, hatto janjallar ham bo'lib ketgan. Shu narsalarda Baxtiyor Nazarov chiqishlar qilgan, berilishi kerak deb va shu eng faol ishtirokchisi bo'lganda. Mana shuning uchun aytamiz uni. Rahmat. Rahmat sizga.